Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugungi video roligim mana shu bo'ylari terakday bo'lib o'sib ketgan po'xipodium guli haqida bo'ladi. Buni hozir tuvagidan chiqarib olaman. Chiqarib olganimcha juda ham og'ir bo'lib ketgan, ham deformatsiya bo'lib ketgan. Shuning uchun sal qiyin bo'ladi. Chiqarib olib keyin ko'rsataman sizlarga. Mana tuvagidan chiqarib oldim. Ancha bo'yi pasaydi, qarang, bitta ham bariga qolmagan. 9 litrlik tuvakda edi. Ko'rishingiz mumkin, hozir tuvaklari shunaqa qiyshayib ketgan, deformatsiya bo'lib ketgan. Bugun bu tuvakdan chiqarib boshqa kengroq tuvakka o'tkazmoqchiman. Mana shu tuvakka o'tkazmoqchiman. Chunki men bu uzun tuvakda bo'yi uzun bo'lganligi uchun, tanasi og'ir bo'lib ketganligi uchun yiqilib ketish ehtimoli ko'proq. Uyda yosh bolalarim bor, bilasiz. Shuning uchun bunaqa xavfni shunchaki ko'rmasdan o'tib ketishga yo'l qo'ya olmayman. Hozir buni tuvagidan chiqarib olamanda boshqa tuvakka, boshqa tuproqqa ekib olaman. Demak, boshladik. Qanday qilib chiqarib olaman bilmayman, lekin tagiga bitta idish qo'yib olaman. Patnis va sekingina gulimizni yotqizaman. Tikonlari juda ham opasniy. Buni qanday qilib chiqarib olaman, hayronman. Nima bilan ushlashga ham hayronman. Hozir bironta kerak emas bo'lgan bironta latta bilan ushlab tortmasam, bu o'zidan o'zi chiqib ketmaydi tuvagidan. Sizlarga yaxshiroq ko'rinadigan qilib joylashtiray. Qarang, buni mana shunaqa cho'p oldim. Shu cho'pda chekkalarni sal tuproqlarni chiqaraman. Shunda balkim chiqishi osonlashishi mumkin. Mana chiqarib ham oldik. Tuvagimiz qiyshayib ketganini qarang, avvalni bo'lib qolgan. Tomirlarni ko'rsataman. Mana shunday qilib ko'rsataman. Yaqinroqdan ko'rsataman tomirlarini. Juda ham chiroyli holatda. Mana tomirlari. Chiroyli ko'rinishda, faqat aytganimdek tuvagi ham ancha torlik qilib qolibdi va tomirlarida ozgina chirishlar ham bor. Ozgina emas, anchagina ham даже. Namligini oshirib yubormayman. Yaqinda sug'organ edim. Bariklari haddan tashqari to'kilib ketaverdi. Umuman bitta ham bargi qolmadi. Va buni men tagini ham ochib ko'ray. Ham tuprog'i balkim charchagandir, ham tomirlari qisilgandir deb ochishga qaror qildim. Adashmabman shekilli. Tomirlarda mana oppoq joylari, chiroyli joylari ham bor. Qurigan joylari ham bor. Buni tuvakdan chiqarishga chiqarib oldim, lekin endi qanday qilib joylashtiraman boshqa tuvakka bilmayman. Tikonlari judayam o'tkir. Buni Muhammad Mustafa mixi bor gul deydi. Hozir olib kelsam, "Mama, mixi bor" deydi. Mixi bor, umuman yoniga yaqin kelmang, bu gulni mixi kirib ketadi qo'lingizga deb qo'rqitib ham qo'ydim. Bu kaktuslar oilasiga mansub bo'lganligi uchun tuprog'iga ko'proq qum aralashtirganman. Bu safargi tuprog'imiz oldingi tuprog'idan umuman farq qiladi. Katta farq qiladi. Bunaqa og'irroq tuproq qilmayman-da, endi yengilroq tuproq qilib beraman. Qani ko'raylikchi, boshqa tuproqda qanday o'sarkan. Tomirlari yomon emas, yaxshi tomirlari, chiroyli holatda turibdi. Faqatgina nimagadir barik tashladi. Balkim
Aytganimdek tuprog'i, balkim tuvagi nimadir yoqmadi bunga. O'zi tanasi juda ham katta bo'lib ketdi. Tomirlarni qarang qanaqa qalin bo'lib ketgan. Yaqin orada bunaqa gulni, bunaqa katta tomirlarni ko'rganim yo'q edi. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, iloji boricha bitta ham tuprog'ini qoldirmasdan tushirib olishga harakat qilyapman. Uni olganimga ancha bo'ldi. Adashmasam 4 yillar bo'ldi. 8 yillarda ochiladi deyilgan, endi shu qonuni bo'yicha 8 yildan kamda ochilmaydi. 8 yillardan keyin ochiladi deganiga shu gulni ochiltirish uchun harakat qilmoqchi edim. Mana tomirlari. Endi ko'ramiz nasib qilgani. Buni endi uzoqqa tortib ola olmayman. Ko'rib turganingizdek juda opasniy. Qarang, mana bu keramis, tialet, pirlit, uchuzapon. Mana shu uchalasini, to'rtalasini yaxshilab aralashtiraman. Aralashtirdim. Bugungi tuprog'imiz shunaqa tuproq bo'ladi. Endi bunga universalniy tuproq qo'shaman. Universalniy tuprog'imni ham ko'rsataman. Endi sal neudobniy bo'lyapti, baribir mayli ko'rsatishga harakat qilyapman. Universalniy tuprog'im 50% torf, qolgani perlit, vermikulit, древесный уголь, qum juda kam miqdorda, biogumус, tialet, ceramis, keramzit, richuzapon, hamma narsa aralashgan. Ozgina kokosovый chipsi ham aralashgan. Mana shu bu yerga ham xuddi mana hozir tayyorlab olgan tuprog'imdan aralashgan, lekin yana ham ko'proq bo'lishi uchun mana shu kaktuslarimiz toshlik tuproqni yaxshi ko'rganligi uchun mana shunaqa toshlarni ko'p qilib ekib olmoqchiman, shunaqa tuproq tayyorlamoqchiman. Aytib o'tganimdek, hozirgi turgan tuprog'idan umuman farq qiladi. Bu yerda qum juda ham kam miqdorda. Oldingi tuprog'iga qumni ko'p qo'shgan edim. Qum o'zida namlikni ancha vaqt saqlab turadi. Shuning uchun bu safargi tuprog'imiz umuman boshqacha. Tezroq tuprog'i quriydi va tomirlari yana ham zo'r bo'lib rivojlanadi. Tomirlariga yoqqan bo'lsa tuproq, gulni barglarida ham yaxshi tomonga o'zgarish bo'ladi. Ko'p narsa tuproqqa bog'liq. Tuprog'ingiz unumdor bo'lsa, kuchli bo'lsa, gulingizni o'sishi yaxshilashadi. Agar tuproq kuchsiz bo'lsa, gulga yoqmaydigan tuproq bo'lsa, o'zida namlikni ko'proq saqlab qoladigan, tomirlari nafas ola olmaydigan, qattiq tomirlarni qisib qo'yadigan tuproq bo'lsa, gulda ham o'sha tuproqqa yarasha o'zgarish bo'ladi. Hozir universalniy tuprog'imiz bilan mana qarang farqini. Bu universalniy tuproq, bu esa hozir toshlar ko'proq solingan tuproq. Ikkalasini farqi bor. Ikkalasini ancha farqi bor. Mana bo'ldi. Mana shu tuproqqa ekib olamiz. Birinchi o'rinda tuvagimizni tayyorlab olaman. Mana tuvagimiz. Tuvagimizni oldin ham ishlatganman, eski tuvak, lekin suyuq kirsovunda ko'pirtirib yuvganman. Tagini yaxshigina ko'pgina teshikchalar qilib teshib olganman.
aytishingiz mumkin, nima uchun yuvdingiz? O'zingizni gullaringizda turgan tuvakni yuvmasdan ham ishlatardingiz-ku deyishingiz mumkin. Bu gulimda kraton gulim turgan edi. Kraton gulim kasallikka chalindi. Tomirlarida kasallik aniqlandi va o'sha kasallik boshqa gullarimga ham yuqib ketmasligi uchun yaxshilab kir sovunda, suyuq kir sovunda ko'pirtirib qaynoq suvda yuvib oldim. Bunaqa vaziyatda yuvaman. Agar kasallanmagan gul bo'lsa, bemalol o'zimni tuvagim, har doim ishlatgan o'zimni tuprog'im, guli o'zimniki, hech qanaqa kasallik yo'q, maydaligidan boqib kelyapman deb yuvmasdan ham ishlatib yuboraverardim boshqa paytlari. Mana bu keramzit. Keramzitni ham ko'proq sovolaman. Mana shu yergacha sovolaman, chizig'igacha. O'sha chizig'idan ham ko'proq qilib soldim mana. Keramzit juda ham muhim, chunki gullarni suv quyganingizda tagiga suv to'planib qolmaydi, teshiklari tuproq bilan bekilib qolmaydi, quygan suvingiz oqib chiqib ketadi. Shuning uchun keramzit juda ham muhim. Keramzit bo'lmasa, mana bunaqa penoplastlardan foydalansangiz ham bo'ladi. Shu paytgacha men har doim penoplastlardan foydalandim. Oxirgi paytlar keramzitdan ko'proq foydalanadigan bo'ldim. Demak, boshladik. Bismillahirrohmanirrohim. Tuproqni sovolaman. Mana tuproqni sovoldim. Bu esa meni har doimgi super udobreniyam. Bu reklama emas. Bu udobreniyani nomini ham so'rab yotmanglar. Men chet davlatlardan olib keltiraman, nomini ham bilmayman. Buni sotuvga qo'ygandim, effekti yaxshi bo'lganligi uchun, gullarimda juda ham yaxshi effekt olganligim uchun Telegram kanalimda sotuvga qo'ygan edim. Hozir yo'q. Hozir faqat o'zim uchun olib qolib ishlatyapman. Voy, buni qanday ko'taramiz? Kerak emas, eski latta topib keldim. Oppa. Voy. Mana shunday bo'lib joylashyapti. Juda ham qo'rqinchli. Mana yuqori qismini keyin ko'rsataman. Hozir shu tomir tarafini ko'rib turasizlar. Hoppa, endi buni o'rtadan joylashtirib o'tirg'izishimiz kerak. Voy xudoyim. Bismillahirrohmanirrohim. Yarmigacha tuproqni soldim. Sal urib olamiz. Qo'limdan chiqib ketmasin deb rosa qo'rqayapman. Qo'yvorsam tikka turarmikan bu? Yo'q, yiqilib ketar ekan. Shu udobreniyadan yana solaman, yarim ko'milgan holatida. Hamma tomirlariga bir xil tegib tursin deb. E'tibor bering, juda ham sentr qilib joylashtirishimiz kerak. Eng o'rtasida joylashsin. Shunda gulimiz yoq-yoqqa qiyshayib, og'irligi tushib, og'nab qolmaydi. Bu tuvagimizni tagi kengroq. Gulimiz bemalol yiqilib ketmasdan o'zini tik holatda ushlab tura oladi deb umid qilyapman. Tuprog'imiz yetsin ish qilib. Yetar ekan. Xuddi bilganday o'ziga mos tuproq
qilibman. Lattachani olamiz endi. Tomirlari juda ham katta bo'lib ketganligi evaziga iloji boricha o'rtaga joylashtirishga harakat qildim. Agar tuprog'i kamlik qilsa, yana tuproq solaman. Chunki suv solganimizdan keyin, suv berganimizdan keyin yana bosiladi tuprog'i. Shuni ham hisobini olishimiz kerak. Mana yaxshi joylashdi. Tik holatda turdi gulimiz. Menimcha yana ozginagina tuproq tashlasam bo'ladi. Ko'p emas, ozgina. Mana ozgina tuproq soldim. Endi qachonki suv beramiz, shunda ozgina o'zini tutib olishi mumkin. Bo'ldi o'rtoqlar. Voy, bir balo qilib ekdim. Oson bo'lmadi menga. Hozir buni uzoqroqqa olib ko'rsataman. Mana ozgina uzoqroqdan ko'rsatadigan bo'lsam, mana shunday bo'lib joylashdi. Men hozir buni shu turgan joyda sug'ormoqchi edim, lekin o'ylab qarasam, buni tanasini ham yaxshilab yuvishimiz kerak. Bu eng tepasida o'sish tochkasi bor. Yangi barglar chiqaryapti. O'sha joyiga hasharot tez joylashib olar ekan. Mana shu joylarini naporlik suvda yaxshilab yuvmoqchiman. Issiq suvda. Shu bahonada ham suv ichadi gulimiz, ham cho'miladi. Hozir buni cho'miltiraman-da, keyin sizlarga ko'rsataman yana. Mana o'rtoqlar, gulimizni cho'miltirib chiqdim. Tanasini iliqdan issiqroq bo'lgan suvda cho'miltirdim. Ham tagidan suv chiqib ketguncha sug'ordim. Yaxshi bo'kib turib suv ichdi. Va mana bu yuqori qismida, mana shu o'sish tochkasida har doim hasharotlar joylashib oladi. Mana shu joyini yaxshilab naporlik suv bilan iliqdan issiqroq bo'lgan suv jo'natib yuvdim. Ikkita yangi barikchasi bor, yashash uchun kurash bor. Xudo xohlasa yaxshi natijalarga erishsam, yana qaytadan chiroyli bo'lib bariklari chiqib, chiroyli holatga kelsa, balkim yana ko'rsatarman. Endi bu gulimizni issiq joyga qo'yamiz, yorug' joyga qo'yamiz. Iloji bo'lsa lampa yoqib qo'yaman ustiga, chunki hozirgi qish mavsumida quyosh nuri yetarli emas. Qancha gulimizga yordam bersak, shuncha yaxshi bo'ladi. Epen yoki sirkonda sprey qilib, tomirlariga ham ozgina quyib qo'yishim mumkin. Va Xudo xohlasa, yangiliklar bo'lsa, gullarimni bir obzor qilganimda buni ham holatini ko'rsatib o'taman. Umid qilamanki, yaxshi natijalar olaman. Hurmatli kuzatuvchilar, kanalimda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang, videolarimizga like bosing va keyingi videoroliklar orqali ko'rishguncha salomat bo'ling.